Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Uy joy shirovandalari. Bugungi obyektimiz istirohat 8 sotix 8 xonadan iborat. Mehr bilan qurilgan uy, o'zligicha yashash uchun bemalol 2 oila maza qilib yashashi mumkin. Keng hovli, baquvvat materiallardan foydalanilgan. 4 sanuzil. Demek narxi 380 000. Eslatma uchun istirohat qayerdaligini taxminan aytib o'taman. Istirohat bu o'sha orzu, ya'ni Beron metro orzu bekatidan Chilonzorga qarab yurganda, ya'ni Shofiz mostiga qarab yurganda o'ng qo'lda ko'cha keladi. O'sha ko'chadan demak betongiga chiqadigan yo'lda joylashgan yo'l yuzida. Juda shinam, faizli xonadon. Marhamat, qiziqqanlar bo'lsa, video ostida nomer qoldiramiz, telefon qilsangizlar, uy egalarini vaqtini bilib uyni ko'rsatishimiz mumkin.